Uyda farzandini tarbiya qiladigan onalar shu 3 ta jihatga yaxshilab e'tibor bering. Birinchisi va eng muhimi mehr berish. Bola har kuni onasidan mehr va iliqlikni his qilishi kerak. Shuning uchun u bilan suhbat quring, quchoqlang va birgalikda o'yinlar o'ynang. Ikkinchisi tartib va intizomni o'rgatish. Bog'chaga bormagandan keyin bola uyda uyqu, ovqatlanish va o'qish tartibini bilishi shart. Oddiy mas'uliyatlarni o'zi bajarishga siz o'rgating. Uchinchisi bilim va rivojlanish. Telefon o'rniga kitob, rasm chizish, sport va boshqa foydali mashg'ulotlarga jalb qiling. Hikoya aytib bering, savollariga albatta javob bering. Bola uchun shu uchala narsa muhim: mehr, tartib va bilim. Bu videoni farzandini bog'chaga bermasdan uyda tarbiya qilayotgan onalar ko'rishi shart. Jo'natib qo'ying.